diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Yangi mavsum uchun jiddiy tayyorgarlik ko'rayotgan Qarshining Nasaf klubi o'z tarkibini legioner futbolchilar bilan kuchaytirishda davom etadi. Tojikiston milliy terma jamoasining 24 yoshli hujumchisi Muhammadjon Rahimov faoliyatini Nasaf klubi safida davom ettiradigan bo'ldi. Muhammadjon ajdarlar bilan 1 yilga mo'ljallangan shartnomaga imzo chekdi. U faoliyati davomida Tojikistonning Xoslot, Istiqlol, Qozog'istonning O'rdabasi jamoalari safida to'p surgan. Namanganning Navbahor klubi sobiq bosh murabbiyi Andrey Kanchelskis o'zi o'ynagan Manchester United bazasiga boradigan bo'ldi. Rossiyalik mutaxassis u yerda Niderlandiyalik murabbiy Erik ten Hagning ish uslubini o'rganmoqchi. Men Manchester Unitedga borib, ular o'yinchilarini qanday tayyorlayotganini ko'rib kelmoqchiman. 1-2 kunda Manchesterga borib, Erik ten Hagning jamoani qanday tayyorlayotganini o'rganaman, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Andrey Kanchelskis. Ma'lumot uchun Andrey Kanchelskis 1991 va 1995 yillar davomida Manchester United sharafini himoya qilgan. Ushbu klub safida Andrey Angliya Premier Ligasida 149 uchrashuvda maydonga tushib, 34 ta gol va 14 ta assist muallifi bo'lgan.